Do'stlarim juda siqilib ketdingiz, aylanib kelamiz deb toqqa sudrashdi. Allamahal kecha o'tgan ketgandan gaplashib o'tirdik. Qiziq. Har gal bosh ustiga bosib tushgudek mag'rur qad kerib turgan tog'larni, ulkan novvot parchasidek qirrador qoyalarni ko'rganda hayot abadiy emasligini o'ylayman. Qorong'u osmonda yana ham qoraroq soyadek qilt etmay turgan bu qoyalar bizga o'xshaganlarning necha-nechasini ko'rdi ekan. Faqat ularning tili yo'q. Kechasi tunagan joyimiz sovuq edi. Anchagacha uxlay olmadim. Tashqarida teraklar shitirlaydi, qayerdadir yaqin joyda daryo shovullaydi. Bir mahal qulog'imga dilni orziqtiruvchi mungli tovush chalindi. Haqqu, haqqu. Bir zum sukunat tushdi-da, ancha olisdan yana o'sha tovush takrorlandi. Haqqu, haqqu. Bola edim. Go'dak edim. Onam aka-ukalar haqida g'alati bir cho'pchak aytib bergan edi. Emishki bir zamonlar ikki aka-uka yashagan ekan. Birining oti Ilhaq, ikkinchisiniki Ishoq ekan. Bir-birini ko'rarga ko'zlari yo'q. Juda noahil ekan. Ularning ko'nglini olaman deb ikki o'rtada onalari adoyi tamom bo'pti. Shunda Qodir Xudoning qahri kepti-yu, ikkovining ham ko'zini ko'r qilib qushga aylantirib qo'yibdi. Shundagina aka-uka bir-birini ko'rmasa tura olmasligini, bir-biriga kerak ekanligini tushunibdi. O'shandan beri ikkalasi kechalari bo'zlab bir-birini chaqirib qichqirisharmish-u, topa olmas emish. Tashqarida hamon terak barglari shitirlaydi, daryo shovullaydi. Mana shu shovullagan sukunat ichida dilni titratadigan iztirobli nido yangraydi. Ilhaq, Ishoq, bechora onam. O'sha iztirobli afsonani aytayotganingda inidan mo'ralagan qaldirg'och bolasidek ko'rpadan bosh chiqarib yotgan 5 bolang bir-biri bilan inoq bo'lishini shunchalik xohlaganmiding? Onalar farzandlari hamisha bir bo'lishini istaydi. Qismat esa ularni qanot chiqarishi bilan har yoqqa uchirib ketadi. Hayot loaqal shu masalada ham onalarga shafqat qilmaydi.